Sakrash o'yinlari bolalarning suyaklarini mustahkamlaydimi? Tasavvur qiling. 6 yoshli bolalar har kuni tramplin yoki sakrash, arqon bilan o'ynaladigan o'yinlarni o'ynasa, bir necha oy o'tgach uning muvozanati, mushaklari va suyaklari sezilarli darajada rivojlanadi. Finlandiya va Skandinaviya maktablarida bolalar har kuni sakrash mashqlari va o'yinlari bilan shug'ullanadi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, bunday mashqlar bolalarda suyak zichligi va chidamliligini oshiradi. Jarohat olish xavfini kamaytiradi. Garvard Medical School tadqiqotlariga ko'ra 8-9 yoshgacha bo'lgan bolalarda sakrash va skokli mashqlar suyak o'sishini rag'batlantiradi, osteoporoz xavfini kamaytiradi va mushak skelet tizimini mustahkamlaydi. Bizda shunday savol tug'iladi. Bolani sakrab o'ynash mashqlari bilan shug'ullantirish qaysi yoshdan boshlanishi kerak va qanday samaralar beradi? Biz aynan mana shu savollarga o'zbekistonlik mutaxassislarimiz tomonidan berilgan javobga quloq tutamiz. Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz sizlar bilan sakrab o'ynaydigan bolalarning suyaklari mustahkam bo'lishi haqida suhbatlashamiz. Siz hech e'tibor berganmisiz? Bolalar har doim sakrashni, yugurishni, zinadan chiqib tushishni, hattoki divandan sakrab o'ynashni yoqtirishadi. Ko'p ota-onalar esa bunday paytda sakramagin, yiqilasan, jim o'tir, charchadim deb aytishadi. Aslida bola sakrayotganda u shunchaki o'ynamaydi, suyaklarini mustahkamlab, tanasi o'sishini faollashtirayotgan bo'ladi. Suyaklar faqat kalsiy bilan emas, harakat bilan ham o'sadi. Sakrab o'ynash paytida suyaklarga yengil bosim tushadi. Bu esa ularni yanada mustahkam qiladi. Tibbiy jihatdan bu mexanik rag'bat deyiladi. Oddiy qilib aytganda, bola qancha ko'p harakat qilsa, suyaklari shuncha kuchli bo'ladi. Sakrab o'ynash nafaqat suyak, balki mushak, yurak, nafas olish tizimi uchun ham foydali. Masalan, arqon bilan sakrash oyoq mushaklarini va yurakni kuchaytiradi. Kim uzoqroq sakraydi o'yini bolaning muvozanatini yaxshilaydi. Hatto oddiy joydan sakrab tushish ham orqa va bel mushaklarini faol ishlatadi. Agar farzandingiz doimo joyida o'tirsa, sus bo'lsa yoki tez charchasa, unga sakrash o'yinini taklif qiling. Masalan, bir necha daqiqalik sakrash musobaqasi, arqon bilan kim ko'p sakraydi yoki sakra to'pni ushla kabi o'yinlar. Ko'pgina ota-onalar shunday deydi: sakrasa yiqilib qolmaydimi? Albatta xavfsizlik muhim, lekin nazorat ostida bo'lgan harakat bolaning sog'lig'i uchun eng tabiiy davo. Hatto tibbiy tadqiqotlar ham shuni ko'rsatadiki, muntazam sakraydigan bolalarda suyak zichligi 15-20% yuqori bo'ladi. Demak, sakrash bu shunchaki o'yin emas, balki bolaning kelajakdagi sog'lom suyaklari va to'g'ri gavdasi uchun eng arzon va samarali mashq hisoblanadi. Shuning uchun farzandingiz sakrayotganini ko'rsangiz, uni to'xtatmang. Aksincha tabassum bilan ayting: "Juda ham zo'r sakrading. Endi sog'lom va suyaklaring baquvvat bo'ladi" deb bolani rag'batlantiring. Keyingi darslarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.